O'zbekiston yoshlar ittifoqi Xorazm viloyati kengashi tomonidan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ular orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, mardlik, shijoat, jasorat, kuch, g'ayrat hamda intizomni yanada mustahkamlash maqsadida oliy ta'lim muassasalaridagi qalqon jamoatchilik guruhlari o'rtasida ko'p kurash harbiy sport musobaqasi o'tkazildi. Hozirgi vaqtda oliy ta'lim muassasalarida talabalar xavfsizligini ta'minlash, ular o'rtasida huquqbuzarliklar, jinoyatchilikning oldini olish, ta'lim muassasalarini xavfsiz hududga aylantirish maqsadida qalqon jamoatchilik guruhlari tashkil etilgan. Harbiy sport musobaqasida viloyatdagi mavjud oliy ta'lim muassasalari talabalaridan tashkil topgan qalqon jamoatchilik guruhlari tezkor savol-javob, avtomatni qismlarga ajratish va yig'ish, kamondan o'q otish, arqon tortish, harbiy biatlon shartlari bo'yicha bellashdilar. Musobaqa natijalariga ko'ra, 1-o'rinni Urganch Davlat Universiteti, 2-o'rinni Ranch Texnologiya Universiteti, 3-o'rinni Urganch Davlat Pedagogika Instituti jamoasi egalladi. Musobaqa g'oliblari O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi viloyat kengashi tomonidan diplom, esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Shuningdek, tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi viloyat boshqarmasi xodimlariga biriktirilgan 4-chi sektor yoshlari uchun qurol-aslaha va maxsus vositalar ko'rgazmasi ham tashkil etildi.